Biz hozirgina yo'llanga murojaat asosida Samarqand shahridagi 5-umumta'lim maktabiga yetib keldik. Aytishlaricha, haydovchining ehtiyotsizligi oqibatida maktab devori o'quvchining ustiga qulagan. Murojaatchilarning aytishicha, maktabda davom etayotgan qurilish ishlarida xavfsizlik choralari ko'rilmagan. Maktab rahbari esa holatni bilsa-da, oddiy holligini aytmoqda. Shu yilgi o'quv byudjetida biz mana shu oshxona yo'qligi uchun oshxonani qo'ydik, g'olib chiqdik. Natijada mana shu 150 kishiga mo'ljallangan oshxona qurilyapti. Shu yerda qurilish me'yoriy qoidalariga amal qilinyapti deb o'ylaysizmi? Opasiga qarab turganda soat 6 larga yaqin vaqtda birga chiqib ketayotganda mashin plita qo'ygan, tepasiga plita qo'yotgan. Hali nima bor-ku? Ustini yopish maqsadi katta mashin. Ana shu mashindan orqa bilan chiqayotganda orqasi bilan chiqayotganda devorga sal tegingan u bitta blokki shu balaga tegib ketgan. Natijada qo'li singan. Eng qizig'i qurilishdagi ishtirok etayotgan katta avtomashinalar maktabning bolalar bilan gavjum hududida harakatlanar ekan. Bizlar obyekt hududiga javob beramizda. Obyekt hududida mana xavfsizlik zonasi o'ralgan. Endi bu holat ko'chada hozir hosil bo'lyapti. Haydovchining ehtiyotsizligi sababli u endi katta gabaritli mashina burilayotganda orqa tomonni ko'rmaydi-da. Bakovoydan boshqasidan ko'rinmaydi. Shofir ehtiyotsizligi sababli o'sha orqa tomoni devorga tegib ketish natijasida holat sodir bo'lganda. O'sha obyektga kirish chiqishda nazorat o'rnatilmagan? Nazorat o'rnatilgan, shofir shoshgan, ehtiyotsizlik qilganda. Bolalar u tomonda plitani montaj qilayotgan bo'lgan. Ora yopma plitalarni montaj qilayotgan vaqti shofir ehtiyotsizlik sababli chiqib ketgan. O'sha paytda bolalar ko'chada ko'proq bo'lgan. Baxtsiz hodisa ro'y berganda. Nechta kishi bo'lgan jabrlangan bolalar? Jabrlangan bolalar 2 kishi bo'lgan, bittasida hech qanday jarohat yo'q. İkincisida opa uka bo'lgan ular, opasida jarohat yo'q. Men bilishim sababli o'sha kuni kasalxonaga bordik. Bolaning ahvoli bilan qiziqdik. Maydasi 2 sinf bola o'qirgan. O'sha oyog'ida latish hodisasi bo'lgan. Qo'lida shikastlanish, qo'li singan ekan. O'sha kuni jabrlangan bolani shifoxonaga olib borgan guvoh esa holatga quyidagicha izoh berdi. Keldim mashin bilan. Bola mana bu yerga yotgan edi. Bu turbalar qiyshiq edi. Mana bu ustiga tushganmi mana bola shu yerga yotgan edi. Ha ustidan g'ish pishlarni olib tashlagan. Qolganlari hammasi yig'layotgan edi. Bola g'ash qilayotgan edi. Odamlar ha endi suv bergan, nima bergan. Keldim mashin bolani oldim, mashinga qo'ydim. To'rtta bolani olib ketdim balnisaga. Keyin u yoqqa rengin qildik, nima qildik? Boshidan qon oqayotgan edi. Oyog'i singan, qo'li singan. Yana sarapina nimalar bor edi. Turukalar bormadi mana devor? Yo'q, devor yo'q edi. Bu yerga devor yo'q edi. Katta mashin mana bu yerga turgan edi, devor yo'q edi. Devorni endi qo'ygan bular mana. Devor pevol yo'q edi hech narsa. Hech kim bir skori bilan olib borgani yo'q, nima qilgani yo'q. O'zim kelib olib ketdim balnisaga. Murojaatchining aytishicha, hozirda bolakay shifoxonada vrachlar operatsiyaga tayyorlashmoqda ekan, ammo huquqni muhofaza qiluvchi organlar nimagadir jim. Juma kuni kechki bir bachalar javob bo'lgandan keyin katta mashin devorni urib ketdi. Urgandan keyin bachalar tagiga qo'ygan edi. Hech kim yordam bermadi. Ukam borib tagidan olgan. Shofir qochib ketgan. Shunga o'z bachalarni amazini balishaga olib ketgan edik. Amazi qo'rqgan edi. Shofir yo'q. Shofirni o'zini topa olmayapti. Hech kim yordam, hech kim qaramayapti o'zi. Hech kim kelgan emas uyga. O'zi bachani adresi yo'qdi. Mana dushanba bo'ldi. Dushanbada turkim bo'lib bo'ldi. Biron kishi kelgan emas hali. Qaragan emas. Mashin ko'chaga yuribdi. Mashinni stiyanga degan edi. Stiyanga bo'lgan emas. Kattalar qaragan emas. Umid qilamizki, lavha efir yuzini ko'rgach, mas'ullar holatni nazoratga olib, o'quvchilar xavfsizligini o'ylamagan maktab rahbari, hududni ajratmagan begunoh bolalarni hayotini xavf ostiga qo'ygan qurilish mas'ullarini, ishiga sovuqqonlik bilan yondashgan xodimlarni tartibga chaqirar. Bizni hayron qoldirgan jihati 3000 ga yaqin o'quvchi tahsil olayotgan bir vaqtning o'zida ham ta'lim jarayoni ham qurilish ishlari amalga oshirilayotgan ushbu maktabda biror bir kuzatuv kamerasini uchratmadik. Bu kun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.